Assalomu alaykum YouTube chorva ishqibozlari. Xudo xolasa mana bitta o'zimizdan mahalladan ishonchli sinaqda bitta yana bola sigir chiqib qoldi. Xudo xolasa bexijolat. Sut nechta aka buni? 10 ta sut va 8 litrga beraveramiz. Suti 10 ta deyilyapti, 8 taga xudo xolasa. O'zimiz mahallani moli bexijolat kelib ko'rib yuvoshligi umuman tepmaydi. Bolachasi ham mana o'ynab turibdi mana. Necha kunlik bolasi? Bolasi 15 kun. Bolasi 15 kunlik, mana xonajin. Aka molimiz necha pul aka narxi? 32 million vodiy bo'ylab dastlabki beramiz. Vodiy bo'yicha dastlabkasi ham bepul, xudo xohlasa ichida 32 million. Bu endi aytilgan narxi 32 million kelsa bo'ladi aka, xudo xohlasa. Telefon qilsangiz kelishadi. Bo'ldi, xudo xohlasa telefon qilgan odamni ishi bitadi, vodiy bo'ylab dastlabkasidan qo'yadi. Mol ishonchli. Dehqondan unaqa mana mol, xudo xohlasa. Bemalol telefon qilaverasizlar, xudo xohlasa telefon qilgan odamni ishi bitadi. Bo'yi 1.30 plus. Kami xudo xohlasa bor. 32 million aytilgan narxi 32 ga sotilmaydi u. Bemalol kami ko'p, xudo xohlasa. Bo'ldi.